Assalomu alaykum, aziz Navoiy akalar. Non apparatlari tayyor mana. Dunyoni qaysi burchagida bo'lsangiz ham dastlabki xizmatlari bor. Sensorli, ikkita silindrli, uchta silindrli, sifatligi, garantiyalari bor, servis xizmatlari bor. Bundan tashqari mishalka remont, non apparat remont, stanoklarni remont qilamiz, mishalkalar remont qilamiz. O'zimiz yetkazib, o'rnatib, non chiqarib berishlari bilan. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh. Eng sifatligi bizda. Aloqa uchun nomer qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar.